dinozavrlar. Varken gel yordan vera. Hep karışken şey ular. Dostlar bolsa yanında, bari olsan bolar. Boşin gel kimse kulfet, yordan gel kelar. Turba zavrlar olga, kavflar getsin narı. Turba zavrlar olga, sarguzaşlar sarı. Turba zavrlar olga, yordan gel uçarlar. Kutkarışken şey ular, sen çakır sen buldun. Turba zavrlar olga. İki, üç, dört, beş. Ben izleşini başlayayım ben. Tor, bul, anki, zir, do, trak, vakati. Çıkışlar mümkün sizlerini taptım. Hoş, İpalit qayırge bir kündeyken, ha? İpalit, qayırdasan? Qandaydir ajoyib tovar daraxtmi? Bolalar, sizlar bu yerda nima qilyapsizlar? Bizmi? Bir kim ochoq o'ynayapmiz. Qiziq, juda ham qiziq. Bo'sh, kimni kelyapti? Dronni ishga tushirib, o'rmonimizda qanday g'alati voqealar bo'layotganini bilib olaman. Osh, qaysi tugmani bosish kerak edi? To'xta, to'xta! Qayerga ketyapsan? Hoy! Şu yerde ekansan-da, qidirmagan joyim qolmadi-ku. Qiziq, zer qayoqqa yo'qoldi-ku? U yo'qolib qolmadi, ilinib qopdi. Unga yordam berishimiz kerak. Sabr qil, zer, seni qutqaramiz. Xo'sh, menimcha quvvat toshini almashtirish kerak. Yoki pruzhinasini, bo'lmasa parragini. Vaqti hammasini birdaniga-dir, ha? Yo. Hey! Olibman. Sabr qilinglar, xodima zer ozod bo'ladi. Qani chetroq turinglar-chi. Boshim aylanyapti. Biroz o'tiray, bo'ptimi? Agar yana kimdir yiqilsa, yumshoqroq tushsin dedim-da. Nega bu ishni yepla olmayotganimizni bilaman. Nonushta qilmaganimiz uchunmi? Ha? Chunki biz birgalikda emas, alohidadan harakat qilyapmiz. Menda bitta g'oya bor. Turbozavrlar, olg'a! Mana shu yerni kavlaymiz, lekin gulni o'yin qolib o'tish kerak.
axir bu zir emas-ku, ancha ham qaltiroq edi shekilli. Yo'g'e. Ha, qolga tushdingmi, qochqoq? Sizlarcha yana berkamachoq o'ynayapsizlarmi? Ha. Hey! Zir! Nima bo'lganini aytib bersam ishonmaysizlar. Xullas. Buni qara. A? Nimani? Tanga. Kimnikidir tushib qolgandi. Ke joyiga qo'yaylik. Egasi shuncha o'tolanchida qanday topadi? Kelinglar uni skaner qilib, egasini barmoq izlari orqali topamiz. Skanerlash. Tahlil. Hech qanday iz topilmadi. Topilmaning taxminiy yoshi 300 yil. İzləb qoramız. Bəlki bu yerdə xəzinə vardır, hə? Katta boylik! Xullas, heç qanday xəzinə topa olmadik. Unda emas. Bularni bari juda eski va shuning uchun ham qimmatli. Uzoq o'tmishda u yerda qishloq bo'lgan. U yerda xazinalar ham bo'lishi mumkinmi? Ay, kim bilsin. Lekin buni mutaxassislar tekshirgani ma'qul. Tanish arxeologlarim bor. Qani ularga qo'ng'iroq qilib ko'raychi? Balki qazish ishlarini boshlab yuborishar. Ularsiz qazisak bo'lmaydimi? Bu ishda juda ehtiyotkorlik lozim, bolalarim. Qimmatli ashyolarga ziyon yetmasligi kerak. Arxeologlar tezroq kela qolishsa edi. Ularni kuchimiz shartmi? Qani ketdik, Katya. Qayoqqa? Qayerga bo'lardi? Kavlashgada. Ehtiyot bo'lib albatta. Dostlar, shoshilinch yordamingiz kerak bo'ladi. Xazina izlaymiz. Ko'p nima bo'ladi? Topamiz, tirik. Avval bazani yig'ishtirish lozim. Do, ana u yerga tur iltimos. Yorug'lik. Yaxshi. Lekin sal qorong'iroq. Anki. Ajoyib. Rejamiz shunday. Tor ustki qavatni oladi. Bul tuproqni yig'ishtiradi. Zer batafsil foto hisobot tayyorlaydi. Ha, menchi. Senga esa trak, eng muhim ish. Lekin men chizishni eplolmayman-da. Bu changni yaxshilab tozalash uchun, hech narsaga zarar yetmasligi uchun juda ehtiyotkorlik bilan ishlash kerak. Tayyormisizlar? Ha! Turbazavrlar olg'a! Tezroq bo'la qol. Ha? Qoyil! Ichida nima borligini hozir ko'ramiz.
Aha. Kitap mı? Şu halas mı? Bekarga avarı bulduk mu? Hiç amun deyemez de. Kadimi kitaplarda o'tmishga oid qimmatli ma'lumotlar bo'ladi. Bu kitobni buvimga olib boramiz. U esa qadimshunos do'stlarga topshiradi. Oy. Bu jon, o'sha kitobda nima yozilgan ekan? Hozir aytib beraman. Sizlar oldin shirinlikdan totib ko'ringlar-chi. Mazasi bir ham ajoyib. Nega bu jon bu narsani avvalroq pishirmagansiz? Oldin menda uni retsepti yo'q edi-da. Bu qanday retsept ekan? Bu juda qadimiy retsept. Bunday shirinlikni bizni oldingi ajdodlarimiz, bobo-buvilarimiz yeyishgan ekan. Xo'sh, siz uni qayerdan o'rgandingiz? Bitta juda-juda qadimiy bir kitobdan. Ha, demak u qandolatchilik kitobi ekan-da. Ha, to'g'ri. Haqiqiy xazina. Bu markazdan zarba beryapti. Koptok trekka o'tdi. U ham zarba berdi. Lekin koptok darvozadan o'tib ketdi. Shu bilan o'yin tugadi. Ana bo'lmasam, eng qiziq joyiga yetgandi-ya. Yuringlar, koptokni izlaymiz. Topsak o'yinni oxiriga yetkazardik. Men topdim. Ortimdan yuring. Hamma ortimdan. Kirenge koşulaman. Lekin pratikanlar bilan futbol oynay olmayımız da. Yüreğiler özümüzde kaptakımızda izleyimiz. Hoş beyler. Kütülmegen de yağmur yağsını mı buladı? Koldaki su kopaysa pratikanlarını okusup gitadı ku. Vay. Ne mazur kılmasak bulmaydı? Katya'dan soruşumuz gerek. O tabiat hakkında kop narsanı buladı. Şu yerde duruyorlar. Ben hazır kaytaman. Katya, yardımın gerek. Ormandan tıpratken ve onu balalarını topu bozduk. Onların uyunu kul okuzup geçişi mümkün. Kandayı dağşan. Tezrak kursat, kayarda ular. Xo'sh, qanday muammo bor? Agar suv ko'payadigan bo'lsa, ko'l tipratkanlarni oqizib ketadi. Balki ularni uyini boshqa joyga ko'chirarmiz. Ularning uyi shu yerda. Tipratkanlarning tinchini buzolmaymiz. Lekin menda bir reja bor. Tipratkanlarni ko'tara olmasak ham, ko'lni ko'tarish mumkin. Qanaqasiga axir? Bu oson. Biz to'g'on qursak, suvni yo'nalishi o'zgaradi. Turbazavrlar, olg'a! Tor, sen shu yerda yangi kanal qazisan. Trak, o'rmondan qurigan daraxtlarni to'pla. Ular to'g'on uchun kerak. Aha.
Bo'y, qumni mana bu tomonga tashlaysan. Aynan shu yerda to'g'on bo'ladi. Qomish. Katya, sende tuğma quruvchilik qobiliyati bor. Ha, men hammasini suratga oldim. To'g'on tayyor, suv yo'nalishini o'zgartirdi. Qanday yaxshi. Endi esa koptokni topishga ketishimiz kerak. Koptokingizga nima bo'ldi? U qochib ketdi. O'yinni davom ettira olmaymizmi endi? Albatta davom ettirasizlarda. Trek zarba beryapti? Zarba! Darvozabon to'pni to'sdi. Voy! Voy! Do'stlik g'alaba qozondi. Salom bolalar. Quvnoq kayfiyatda qayerdan kelyapsizlar? Biz Changalzor olami deb nomlangan attraksionlar xiyoboniga bordik. Aha, u yerda o'zingizni xuddi Changalzordagidek his qilasiz. Mexanik fillar va yo'lbarslar ham bor edi. Menda bir g'oya bor. Kelinglar, biz ham o'zimizni dinozavrlar to'la xiyobonimizni yaratamiz. Nomini esa dinozavrlar olami deb ataymiz. Aslida yomon fikr emas, lekin mexanik dinozavrlarni qayerdan topamiz? Xo'sh, bizga mexanik dinozavrlar nega kerak? Axir bizda haqiqiylari bor-ku. Qurilish uchun eski omborxonadan taxtalar olamiz. Mana bu yerda kirish qismida mehmonlarni trak kutib oladi. Qalay. Eng yoqimli tabassum egasi menligimni hisobga olsak, kirish qismida men turaman. Tamam. Ha, meni ham tabassumim juda ham yoqimli. Tolashmaylar, kirishda men turaman. Axir eng muloyim dinozavr bo'lsam. Rahmat, sizlarga yoqimli ishtaha. Marhamat, kiraveringlar. Voy, o'rgildi, muloyimmish bu. Men sendan ko'ra ko'proq chiroyli so'zlarni bilaman. Mana hozir nima deya? Marhamat va hammangizga xayrli tong. Yo'q, xayrli tong. Minnatdorman. Tanishganimdan xursandman. Mana shunaqa gaplarni gapirish kerak. Voy! Yo? Anki, tor. Biz kattagina xiyobon quramiz. Hammangizga joy yetadi. Ikkingiz ham juda xushmuomlasizlar, ammo o'zingizni juda xunuk tutyapsiz. Kirish qismida esa mana men turaman. Hammangizdan eng chiroylisi o'zimman. Demak, gap bunday. Trek va Anki yo'llarni va ko'prikni qurishadi. Tor ikkimiz esa g'oya yaratamiz. Turbozavrlar, olg'a! Bugun dinozavrlar xiyobonining tantanali ochilish marosimi. Hammangizni taklif qilamiz. Iltimos, dinozavrlarni ovqatlantirmang. Ular yasama. Qiziq, kim ham yasama dinozavrlarni nima bilan ovqatlantirar ekan, ha? Eslatib o'taman, mehmonlarning nazarida biz yasama dinozavrlarmiz. Xuddi robotlardek. Tor, sen imkon boricha hech nima yemaslikka harakat qil. Robotlar ovqat yeyishmaydi. Nima, men yosh bolamidim? Yana allaqachon tushlik qilib bo'lganman.
Unday bo'lsa hamma joy joyiga. Petya, Katya, darvozalarni ochib beringlar. Dinozavrlar olamiga xush kelibsiz. Million yillar avval yerda dinozavrlar davri bo'lgan. Ular juda bahaybat va juda och bo'lishgan. Xiyobondagi dinozavrlar xavfsizmi ishqilib? Yasama dinozavrlardan qo'rqish shart emas, xonim. Voy! Voy! Ana uni qaranglar. Kulgili qushcha ekan. Bu qushcha emas, pterodaktil. Kulgili qushcha? Meni umrimda hech kim bunaqa haqorat qilmagandi. O'rgildim. Mana senga, yasama bezori. Juda g'alati. Axir yoqimli tabassum qildim-ku. Nima bo'ldi? Voy, kulib naylimiz qaymoq. Menga juda yoqadi. To'xta, to'xta sancho. Tor, shoshma. To'xta, voy, to'xta. Biz qaymoq. To'xta! To'xta! Ular nega ortimizdan quvlashyapti? Ha, shunday o'ylab topishgandi. Axir sen tushlik qilganman degandingku. Ha, tushlik qilgandim, lekin muzqaymoq tushlik emasdi. U muzqaymoq. Voy! Ana bo'lmasam. Voy, bu daraxtlar bemanilik qilishyapti. Menimcha bu yerda boshqa birov aybdor. To'g'ri aytyapti. Sen juda ko'p yeysan, Tor. Mana sen bilan quvlashmachoq ham o'yna bo'lmay qoldi. Qo'ysanglar-chi, bolalar. Yo'q, eshitdinglarmi? Menimcha yo'lda ta'mirlash ishlari boshlanyapti. Mana buni qurilish desa bo'ladi. Men ham o'sha yerda ishlashni xohlardim. Orzuga ayb yo'q. U yerda bizsiz ham texnika yetarli ekan. Imkonsiz narsaning o'zi yo'q, bo'l. Texnika degani ba'zan buzilib ham qoladi. Shuning uchun ham hech kim hayron bo'lmaydi. Agar orzumas o'rin almashish sodir bo'lsa-chi? To'g'ri. Ustalar ketgach, trak darvozani olib tashlaydi. Tor, Anki va Bul boshqa mashinalarning yoniga avtoturargohga turib olishadi. Zer hammasini tasvirga oladi. Men, Katya va Do shu yerdan turib sizlarni kuzatamiz. Qani bo'lmasam ishsiz qolib ketmaylik. Demak, masala hal. Ha, o'yin kulgi qilamiz. Hamma tayyormi? Unda, turbozavrlar olg'a! Ana bo'ldi. Hozir 9 bo'ladi. Hali ulguramiz. Yugurdik.
negedir juda jimjitmi? Ha. Xuddi qurilishda ishlaganga o'xshaydi-ya bular. Ha? Xo'sh, ishtirokchilar almashinuvi muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Haydovchilar xursand, o'zlarini ko'rsatishlari uchun sanoqli daqiqalar qoldi. To'r qayerda qoldi? To'rning omadi keldi. Unga yo'lning alohida qismini ishonib topshirishdi. Nazarimda bizning to'r o'zini ko'rsata oldi. Hamma uni ko'rib hayratda qoldi. Hamma shon-sharaflar esa boshqasi uchun bo'lyapti. Shoshilinch xabar, shoshilinch xabar. To'rni tekshiruv uchun jo'natishmoqchi. Tekshiruv uchun? Xo'sh, ularga yordam beramizmi? Essiz. Jamoani eng kerakli vaqtida tashlab ketdim. Balki bu seni tinchlantira olar, qahramon. Qoyil maqom tezlikdagi texnika. Kim meni ko'p ovqat yeysan deredi? Shunchaki qoyil maqom mashinalar uchun juda ko'p quvvat kerak bo'ladi. O'zingiz uchun bilib oling. Aytgancha, tushlik vaqti bo'ldi. Ha-ha-ha!